Assalomu alaykum hammaga, nimaga bolalar tuzimisizlar, charchashlar yo'qmi? So'rov bo'yicha Abdushi Rahmat shtobi Uzmir minordan Quakvaration, ya'ni oddiq yoki aktivni dam olish, nima desa bo'ladi, o'zingiz xohlagan ishni qilib dam olish, lichini deydimi? Mana shunday tarjima ekan, Quakvaration. Men umuman boshqacha agar tarjimasini o'qimasam, vaqti Rekartion deb o'qirdim. No. Nima deymiz? Bir eshitamiz siz so'rovingiz bo'yicha. Men to'g'risi buni adashmasam eshitganman. Tumshig'ing surbetlar chiqarishingga ko'ra, Jaku Pentakni avlodidansan. Nu, shtobi kimdir kommentariyada yozgan ekan, oldin eshitmasdan qiling, shtobi jonliroq chiqadi. Nu, eshitmasdan qilsam to'g'risi qak so'zlarga ba'zi tushunmayman qolyapman. Shuning uchun davay eshitganman to'g'risini tan olaman. Pashta yodlagandir mana. Hozir qaytadan yana eshitamiz. Sizlar bilan bir fikrga kelib, reaksiyamiz ko'rsatib ketamiz, boshladik. www.minor.com Boraga baraka. Yeah, boraga baraka mana hit mana diz mana brodo o'g'irlamaganimda sana dizmi? Biz sana dizmi? Yes, mana dizmi? Rekiz stiliga bir qaradizmi? Masuka masuka bahona qilmasuka to'ka masalan o'g'irlamadim de masuka. Vay, suka. Yorib yoribdi, yon boshlanishdan. Chizuka masuka masuka de stiliza qizni yorarchi. Bu da adashmasam qasdir diz Yana masiga demak siz kommentariya yozgansiz. Mana buni eshitib ko'ring deb. O'ke, nosing bormi? Bo. Putting it. Yeah. Demak bu konkretni this da, demak ham ma'lumki trackga ham o'xshab, no this ma'lumki konkretni kimgaligini xabarim yo'q da, to'g'risi, xabarim yo'q. Lekin gap yo'q. Boshlanishi menga realni yoqdi. No, davom etaylikchi. Masiga bahona qilmasuka, to'ka masalan o'g'irlamadim de masuka. Tushunmagan narsalaringda xato qilma masuka, doim bo'lib kelgan asos. Payto de masuka. Endi topdingmi paramani, eshmanga qarosi paramari bilan itaraman ulashar. Tashimani boshim sochim nosirib turganda ham sana naxud do'stim, men tashi xudo urganda ham. Yo'llarimni bilganda ham sana tomoningga. Daje xudo urganda ham. Sani do'st deb aytmayman, daje xudo urganda ham. Sen o'zi uchun nega katta ketasan? Bunda ahvolingga qaragin. Tavba qildim. No, dedi bu yaxshi so'z emas. Omadlarini bersin, bu davom etaylikchi. Faqat dushmanligimiz qoladi abadulaba. Sani mexanizmingga mana keladi zakat. Xuddi bolaligimdagi yurmaydigan sabaqa. Hattoki hozirgacha baqib tugamaganida to'xtatimiz tugasa ham matn tugamaganida. Bu nimaga o'zing tomoningga qilasan deb qotdi. Sadaqalarni aytadi pesda. Susuka, susuka. Sani qilaman qizlar Farg'onaga tushotganlarni qiladi maza. Bir-birini itardi deb taqaladi bazar. Ko'zlarini ochaqar hamana bizdan nazar. Ha, bo'ldi. Farg'onaga Demek Farg'onaga, Farg'onamga tekki yo'g'i, buni o'zgarmayotgan Farg'onamga tekki. Kelardim. Da, yaqinda disk chiqargan edim, bo'ldi, esladim kimga aytganini. No. Karochi da, tushunarli. Aka, shaftoli bormi? Yi. Qotovo. O'sha odam. Lekinchi, menchi mana shuna narsalar eshitib, hozir menga shuna yoqyapti. Sizlarga aytmoqchi bo'lganim. İşte turiylar da mana. Harom. So'zlarga ham da e'tibor berish kerak, chunki bu dis. Lekin birinchidan azart ko'ryapsiz. I menga mana o'tinini bor mana shu o'rtadagi minusdan ko'ra ichidagi ohangni ovozda yasagan adashmasam buni ham ohangi bor mana. Mana shu ohangiga e'tibor beringlar yaxshilar. Agar prosta minusda mana shu hammasini olib tashab turib ohangni o'zini eshitalang, kak uspokoit qiladigan minusga o'xshaydi. Nu davom etaylikchi. Toplari ketsin baribir, kisanga baribir, lekin bir o'zingni masulash kerak hammani bil. Agarda gaplaring to'g'ri bo'lganida ham suka. Baribir nima o'zgaradi? Nuka ayt suka. Vay suka lirikadan diskga o'tib nima bor? Bola bo'l, boshqa stilga o'tsa ham bola bo'l. Unda ko'ra lirikada bor, yaxshi bola bo'l. Murskoy rep tomonida ayollarga nima bor? Sizlarga to'pini bir pachcha joniga tegdimi? Rep mana ko'tarib sani boshingni egdimi? Endi tipa ko'chirib yuragingizga o'rnadi bu iblos bir so'zda turmaydigan ko'rinadi. Men menga tsa ham men ketma-ket desotda. Mening ko'rinishdan bu iblos so'zda turmaydigan endi nima qildi? Endi katta bola bo'ldi. Bu büyüğünü emeğe siz ki
Milla mana shunaqangi dislarga gap bo'lishi mumkin emas-da. Misol, ayini demayapti, buvini de. Ata yediryapti-da, buni yedirish bo'ladi-da. Lekin chiqib olib turibman, faqat tut 18 plus 21 pluslarni bermayapti-da. Bu atangni skin figurasi azart bor, minus bor, bilet, nima deydi, xarakter bor, bilet. I bilet, izdatsiga naxupanchlar ham bor. Nima deydi? Mana bu professionalizm. I davom etamiz. Yetmaganlar bo'lsa tirikinda ketatish. Surdim mana zo'riga, ishlarimga ko'ra kavsha g'ururni qoladi u bolaga. Salomatim shahrim obro'si so'nadi. Farg'onaga disk kelsa sanaybin bo'ladi. Bitta rast qo'lingni qutog'am yema qoladi. Har doimgida himoya. Vaytrim qoladi. Farg'onaga kelsa shasa doim startdaman. Bilin, hozir gapirdim, hozir yeb qo'ydim. O'rtog'im kelmaydi, o'rtog'im ham kelmaydi qo'lingdan deyapti-da. O'rtog'im. Qo'toqqa kulyapsanmi? Mana shu gapdi, qarachi. Yaxshi, nu bor. Demak, yaxshi. Jahlaga, shaxsiyatga tegishi masun, nu bor demak. Eshitmagan ekanman deb hisoblayveraylik, eshitganman lekin. Nongacha bezovta qilmayman, qattaman. Saftaman, doim saftaman. Farg'ona rep qo'shinida doim saftaman. Ya karlashdi kubetimga aralashdi shahrim nomrozini pellidan aralashdi saralashdi o'zlaricha saralamagancha bo'la oldi menga aytinglarchi bu chi bola kim ular menga deb bas kemas minor bas kemas hali beri mani yutib ketadigan az kemas qo'lingni peshaningga chizib qo'ydim umarra dream yutishdan tarakanlagaman tarakanga qaraganda har ikkisi bir ekanni bu tarakan realda ko'rib qolsa o'ldirar ekanmi vasifani bilmaganni bilana bu karka shunga yarashadi bir bor ekan bir yo'q ekan borsuka borsuka alamini osuka alamini olish shu qalamini osuka damini osuka mosuka borsuka alamini ko'tingdagi qalamini nosuka Hal paramaya. Alamini kutinde qanda olsuk. Bilet. Qatta o'ylab topar ekan, ana shunaqangi bekorga emasdi, talant ham, mana unaqa narsalar ham, reper yozish ham har kimga emasdi. Ey xudo. Men buncha aqlli bo'lmasam. Donolarni donosiman. Da yozaverasizlar, kelib qolganda yozib har xil yo'nalishni sop ko'rasizlar. O'zlaring stil yaratib, o'zlaring minus yaratib, fantaziyani ishlatib, tayyor mahsulotga chiqarib olganlaringcha ham. Da, bu talant. Bu ne prosta, a bu talant. Nahuy, suka. Davay, davom etamiz. Adashmasam boshqacha stil, boshqacha yo'nalishda bu. Betta Giulietta Hal paramaya Betta Giulietta Ya görüş paytidagi nemetski getto Bor asarla yosirib san uchun sayoz Or qog'oz qalaming yoningda ku yoz Mana chuningi mana sabrimiz so'nishi Lekin dalda berada argan tovushi Qaptan ham chunarning klassika sehrini Muzga mehrini metafra sehrini Dunyo qarash insani minusinda ma'lum Go'ya bir mutatrufida adashib qo'ygan kalum Ey, nima kere sanga bu a? Nimani xoladi? Ey, bu! Adashib qo'ygan kalum Manga araganda ovozi yo'qdi Aragan kak butta man nimadi? Zo'r ajoyib eshitdilar ki anu kino boru Karibski Karib dengizi qaroqchilarida 8 oyoqchi oladi-yu ana shunga yomon chiqibdi lekin o'xshagan davom etaylikchi chata bet qattiq gaplar ketyapti ishonma xizalarga shu karimada osuka bosuka ko'zingdagi qalamingni osuka lupo ishtida sani men yana birvoraman ko'zimga ko'rin mana xu subda yurvoraman urvoraman survoraman betingga tupurvoraman becharamas karatingni ko'rin mana xu kulvoraman tishdayam tupvoraman lablaringni tishvoraman manga so'kinga shu og'zimga yap Lirikacha bo'lsin nimaga desasan xuddi biz gunohkor santipa tozasan o'zi nima xolading nimani baholading qaysi o'xshamagan ishni o'zingcha davolading man bilaman nimani xohlaganingni bu PR PR uchun yurib hatto shaharingni ham Wo mana shu gap. Men qaysidir videoda ham bir aytdim, shtobi agar kimda kim zvyozdilarga, mashhurlarga dis otar ekan, bu da PR, lekin dostoyni narsa otsalaring, ular ham atvet beradi. Voy sen qora qanju, bexki donma. Ular beradi atvet, faqat dostoyni, katstvini, konkretni shtobi ularni urviniga yarashadigan shuncha mehnatidan chiqib kelib kitobi o'shalarga yarasha narsa bersalaring ular ham qaytaradi-da nima san biladi haligi
Nima deydi? Diktofonda yozib turib, bitta minusni yopishtirib, diktofonda yozib turib, tap aytib, disaytasizlarda, keyin ertasi kuni gapirib yuborasizlar, bu menga javob bermadi. Kibr yoki osmondan olib nimadirlar deysizlar deb, hali qofiyaga to'g'irlab, tamom jo. Konkretni otinglar. Mana, ka green otdi-ku, mana greenga javob berdi-ku. Xuddi shunaqangi. No, ni toki minor yoki green konstanu boshqalar ham. Boshqalarga ham agar shunaqa rep emasda, battle ham repni stil qo'shiq qilib tirayotgan i disni ham battleda tengmatgan olib ketadigan bo'lsa, bu mana fikrim xolos. Qarg'onani himoya qilgan odamga qarshi emas, qarshi chiqqanlarga chiqqaningni bo'lardi qar. Balki sana mushalarni bittasi bo'lsang, o'zingcha bekin bo'lib, reja qilgan bo'lsang, to'g'ri naqd ko'p suka buqalog'ing otmaydi. Bari bir ham ko'tarchalar ko'tligidan qo'rqmaydi. Nahotki ko'rmadinglar bularni ko'tligini, Farg'onaga qarshi chiqqan sopani buruqligini. Botlashim shartmidi shuncha gaplarni? O'ldirib tashlan naqd bu ikkita tappani. Ya tappami, lattami, bari bir ham bu zafar. Shuncha qatorlar yo'q edi o'ylaganda bir nafar. Qafasga otiladi buqalog'i otmaydi ko'tarchalar, bari bir ham ko'tligidan qo'rqmaydi. Unutma hali beri sallamani yutamaysan gaplarimni xato. Oxtara bana hatu tomizdan na kora yuru organ lirika me lirika sona xosallani yan peşoninge dirka sona xopashoninge dirka yabbilishon kudunas mana adashmasam demek farg'onadan bilyatman rap kamoyinga aytyapti ekan yoki ishi mumkin bilin konkreti hozir eslolmadimmi deyman. Zo'r ketyapti. Kimga o'sam Farg'onadan deyapti. Demak, o'zinikilar o'ziga dis aytgan qaysidir qo'shig'iga, qaysidir trekiga. Efirsaga yoqyaptimi, yo'qmi? Nima deysizlar? Qani mana hozir konkretni kimgaligini, agar Rakkamon yoki New Gangster adashmasam, shular haqida ham video chiqardim. Kommentga yozamiz. Fikrimiz albatta yozamiz i biz davom etamiz. Hali tukamadi, sandaqada karkam, sandaqalada salkam. So'ragan bu tishlaringdan sandaqani jalkam. Alkash menga do'dirmagin va bola bo'l. Jonga tegdi bor naqul lirikachi bola bo'l. Davay naqul yana dizmi, cheganingiz sanadizmi? Yo'q jonang dizdilar olyapsiz sanadizmi? Cheganona bo'laman deb, begonaga aylandimi? Bor naqul begonasi shu qatori yagonasan. Nega naqulini qara naqul bidaras. Boring naqul yutdim deb boshqalarni kidiras. Sandaqala chiqqanida taqvi, taqvi. Yo'q hammasini rezultati nihoya, nihoya. Chot bilar raqib tomonini qara ko'r bilar. Rep achdi bilmasa ham muqobati zo'r bilar. Sanga o'xshab o'zini kimga pichoq tutmaydi. Tiqsa ham bu narsalar tashqariga imini mana shu narsa ham kerak, to'g'risi kerak. Konkret misoli vodiydanmi, o'sha Farg'ona, Andijon, andijonliklar suv chiroyli kompaniya o'zlari bilan shtobi ichkaridagi problemani tashqariga olib chiqmagin degan ma'noda aytyapti. Ya'ni san farg'onalisan-u, xarib bilat naqqa qilasan, shtobi ichkaridagi problemani tashqariga olib chiqib aypara qilinman, man uni yordim, man uni buzdim deb. Yibanuti naborot deyap tur yonimizda deb bir qatorda turib yormaymizmi liboyini degan ma'noda aytyapti adashmasam. O'zi burningga qo'tag'im. Demak, Farg'ona bilan Farg'ona dis o'ynashyapti, dis ketyapti hozircha. Davom etamiz. Zo'r bile, fort bile, ko'r bile, ko'r bile, xastalardan chiqdi lagri minor bile. Lekin mana haqiqatimni qo'rqmasmish, chunki bloga dizdagi gaplarim yo'qlasmish. Vot yo'q tushunmasin, kelib o'zimdan so'ra, hammaga ko'zdagi noshkora qilgandan ko'ra. Har doim aytaman, tinchlik tarafdoriman. O'zimni o'zim bizotmaganman, to'g'rimi? Nimani xolading, nimani olding? Hammadan o'tamada borqada qolding. Hammada ketaman deb kasal bo'lib qolding. Mahadev shahrini yer yurib solding. Kimdir qurar ekan, kimdir buzar ekan, sassiq baliq bari podada suzar ekan. Na iloj bu hayotdan qadar ham bor, nozanga qarshi turgan erkaklar ham bor. Al para mayo. Tugadi. Yorvordi lekin gap bo'lishi mumkin emas. Buzvor aytishchi, seriozmi? Menga yoqdi, lichni menga yoqdi. Atak ko'pchilik aytishi mumkin. Aytasizlar aniqroq, ko'pchilik yozgan shtobi Minorda fanati bo'lmaydi. Hali qaysidirda ham gapirdilar, rosa ko'p yozdilar. Minorda fanat bir tomonli bo'lmaydi, uda-suda. Deysizlar-u, men professionalroq tomonda bo'lishni yoqtiraman yoki o'zimga yoqqan tarafga bo'lishni yoqtiraman. Chunki viber menda. Siz qaysi tomonda bo'lishingiz, bu sizning fikringizdan ishdi. Nimalar deyapsan, o'zingdan o'zing betofiq, avsar, turqinga bir qarasang-chi. Sotak.
Nima deymiz? Ijodga omad, addushi. Menga yoqdi, yo tashab qo'ygan bola. Sizga ham addushi bratan, dushevni dushu. Mani ijodlaringga omad, uzmir, minor. Yo'ldashi ko'rib turganlar sizlarga rahmat. Agar yoqsa albatta like, podpiska. Yoqsa huzur, yoqmasa uzr.